Selam aleyküm. Ama bir tane bela. Ben Fuat Ali Brahim'den. Şimdi ama Tat Üniversitesi. Yolun tanesi kapit tasarısıyım. Sizlerge bu videonu malakavi ve işler çıkarış ameliyatını kandey bacarış, kandey hesabat tayyarlash kapıda Yorukma maskada uç videonu tayyarladım. Hasillerle korku çıkarmız. Demek biz buna peşimiz gerek. Alekavi ameliyat, hem de işler çıkarış ameliyatı devam ediyor. Dastlab topshiriq ko'rib chiqamiz. Demak, topshiriq mana ko'rib turibdi. Hozir misol sifatida talabani topshirig'idan sizga kutib beraman. Malakaviy amaliyot nima? Hammamiz bilamiz, bu amaliyotlarni biz 2019 yilda o'tashimiz kerak edi. Ya'ni bu amaliyotda 2019-2020 o'quv yili belgilandi. Hammamizga ma'lum, pandemiya sabab ko'p rejalarga o'zgarishlar kiritildi. Mana shu yozgi davrda o'tadigan malakaviy hamda ishlab chiqarish amaliyotiga qoldirildi keyingi o'quv yili. Shu sabab bu o'quv yilda sizlar bilan birgalikda bu amaliyotni bajarishimiz kerak. Topshiriqda nima berilgan? Topshiriqlar edi. Yo'nalish, kurs, talaba nomi, har bir talabaga alohida topshiriq berilgan. Buni siz elektron ta'lim platformasidan yuklab olishingiz mumkin. Ya'ni Tahir universitetining elektron ta'lim platformasidan yuklab olishingiz mumkin. Demak, malakavi o'tish davri 12-oktyabrdan, malakavi amaliyot o'tish davri 12-oktyabrdan 9-dekabrgacha. Demak, shu kunlar davomida biz bu amaliyotni o'tab, hisobot tayyorlab, topshirgan bo'lib topshirishimiz kerak 19-dekabrda. Rahbar o'zim 85-chi talabalar uchun amaliyot bo'yicha kafedra har bir talabaga topshirib qo'yadi. Bu topshiriq nimadan bor? Sizlar xuddi mana shu topshiriq bo'yicha amaliyotni bajarib, shu topshiriqni berilgan reja bo'yicha hisobot tayyorlashingiz kerak. Birinchi, aqlbollar soha korxonalari to'g'risida qisqacha ma'lumot yig'iladi. Havola berilgan, ya'ni bu ma'lumotni qayerdan olasizlar, qayerdan o'rganishingiz mumkin, tanishingiz mumkin, shu saytni manzili keltirib o'ting. Bu yerda mana uzoqdir sayti deyilgan aqlbollar soha korxonalari to'g'risida qisqacha ma'lumot internetdan olamiz albatta. Bunda bizga juda bir mashhur bo'lgan qidiruv tizimi yordam beradi. Demak, uzoqdir mana birinchi saytga kiramiz. Ko'rishimiz mumkin. O'zbekiston Respublikasi davlat xizmatlari bo'limiga qo'ng'iroq qilish. Demak, bu saytda juda ko'p ma'lumot bor. Qo'mitaning faoliyati, aktiv tuzilmasi, funksiyalari, xalqaro munosabatlar, tenderlar, dasturlar, tadbirlar, farzlar, vakansiyalar, tovarlar, elektron hukumat, ochiq ma'lumotlar, hokazo, ommaviy axborot uchun kerakli xizmatlar, investitsion salohiyat, o'quv bazasi, ochiq ma'lumotlar, aloqa bo'limlari bor, buning ichida ma'lumotlar juda ko'p. Demak, ushbu saytga kirib, bizga topshirig'imizda ko'rsatilgan qurilish sohasining korxonalar to'g'risida qisqacha ma'lumot berilgan kerakli qismini olamiz. Korxonalar to'g'risida. Demak, tarkibiy tuzilma. Dastlab biz tarkibiy tuzilishini bilishimiz kerak. Qo'mita qanday tuzilgan?
حتی بیتون دادن حتی بیتون چیزون از ما آمانده ببین اولا خبید دسته هم ترکیبه اولا این باره اولا رو چیز مورد کشیدن بونه دیمه ارگنم چقدر از هر بطره بونه ارگنم چقدر نمیده این باره دوسته تشکیلات و خیست تشکیلات و خیست تشکیلات و خیست تشکیلات ارگنم بونه خسارات موزه که داره دیمه اولا رو میگنه رو زیادن کین تطبیم چیز مورده کین hududiy boshqarmalar va tarmoq korxonalari. Hududiy boshqarmaga kirsak, hududiy boshqarma Farg'ona viloyati tumanlari boshqarmasi, Samarqand viloyati boshqarmasi, Toshkent viloyati boshqarmasi. Har bir viloyatda hududiy boshqarma mavjud. Demak, ma'lumotlar bor. Hududiy boshqarma bo'yicha. Tarmoq korxonalari deydi. Tarmoq korxonalarida yan bo'lib bo'lmaydi. Taqaytosh, yo'ldan bo'lib bo'lmaydi. Navoiy o'qimish ta'minlash, Boysun yo'qimish ta'minlash, Qamchiqda yo'q, Sotish kundan ta'minlash korxonasi. Va hokazo qanday qo'mita tarkibida tarmoq tashkilotlari bo'lsa, shuni keltirib o'tamiz. Mana bu rotasini chekib ko'ramiz. Batafsil bo'lgan bo'lsa. Nega bu yo'l industriya bor? Vazifalar, funksional vazifalar dedik. Har bir korxonada ko'p tushunmaydi. Nizom qanday shakl olishi kerak? Nizomda ko'rsatiladi. Korxona nima ish qiladi? Nima vazifalarni bajaradi? Xullas, korxonani vazifalari to'liq keltirib o'tildi. Ofshorda qaraymiz, demak, bu aptaning birinchi qismi uchun avtomobil sohasi korxona to'g'risidagi ma'lumotga yetarlicha ma'lumot bor. Ko'rib o'tdik, demak, olib o'rganib nima ish bajaradi har bir korxona, har bir korxonani vazifalari nimadan iborat, umuman har bir korxona uchun qisqacha ma'lumotlar olishimiz mumkin. Ularni albatta o'rganib chiqib keyin hisobotga rasmiylashtiramiz. Yo'l xo'jaligi ikkinchi yo'l xo'jaligining malakaviy korxonalari ba'zilari ularning tanqid tuzilmasi tuzilishi bilan tanishish. Misol sifatida Grabrotus olingan hozir Grabrotus. Hozir millim rivojlanayotgan yo'l sohasiga ko'plab yangiliklarni olib kelayotgan qo'shma korxona hisoblanadi. Veb-sayt havolasi keltirilgan. Endi biz bunga kirib ko'rishimiz kerak. Mana rasmiy sayti Grabrotus. Saytning tashkil saytini ko'rish ochildi. Saytda rasmlar, faoliyat ko'rsatuvchi materiallar, qanaqa mahsulot ishlab chiqarilgan bo'lsa shular, asosan yo'lga tegishli qismlarni olib o'rganib chiqamiz. Bundan tashqari Telegramda ham bu qo'shma korxonani rasmiy kanallari bor. Bu kanallarga kirib, yana qo'shimcha ma'lumotlar olishingiz mumkin. Keyingisi, uchinchisida yo'l xo'jaligi korxonasi tasarrufidagi yo'llari, yo'l korxonasi tasarrufidagi yo'llari ularning holati bilan tanishish. Quyidagi rasmiy saytdan olinadi. Buni ham mana rasmiy saytda olishingiz mumkin. ko'rsatishlar va hokazo ichki xo'jalik yo'llari mana olishimiz mumkin. Bundan tashqari Telegramdagi kanal kanalda Arodiz yoki Yo'lsoz kanalidan Yo'lsoz Telegram kanalidan yo'llar to'g'risidagi ma'lumotlarni qo'shimcha ravishda olishingiz mumkin.
topshiriqdan keyingi vazifa korxonada bajarilgan ishlar bilan tanishish saytida ham korxonalarni nima ishlar bajarilishi bilan bajarish to'g'risida ma'lumotlar bor. Doimiy ravishda yangiliklarda ham bu ishlar yoritib o'tiladi. Yangiliklar bilan tanishib kelib, shu saytda keltirilgan yangiliklarga korxonada nima ishlar bajarilishi keltirib o'tiladi. Ommaviy axborot vositalari yo'llari. Bir nechta maqolalar bor. Mana bunda qancha har tumanda qanaqa yo'l bor? Ko'rishimiz qancha yo'llik yo'l? Demak, yig'ilgan ma'lumotlar asosida hisobot tayyorlaymiz. Hisobotimiz nimada iborat? Mana shu yuqorida keltirilgan 4 bo'limdan tashkil topadi. Har bir bo'lim bo'yicha olingan ma'lumotlarni yig'ib, demak, hisobot tayyorlaysizlar. Bundan tashqari, yo'l muhandislik kafedrasi malakalarini yoki maxsus kursi tomonidan talabalarga elektron platforma, modulda, Telegram, Messenger orqali ma'lumotlar yuborib boriladi. Kanallarda, Telegram qo'shilgan kanallarda, o'sha kanallardagi ma'lumotlardan ma'lumotlarni o'rganib, o'zlashtirib, o'zingizlar olgan xulosalaringizni hisobotda aks ettirasiz. Qisqacha shu, savollar bo'lsa, qanaqa savolinglar bo'lsa, mana bu mani o'zimni Telegram manzilim bevosita bo'lib Telegram orqali murojaat qilishga e'tiboringiz uchun rahmat.